Assalomu alaykum, Dangasa blogger kanalining obunachilari. So'nggi yillardagi g'alati voqealardan biri inson yuziga o'xshash hayvonlar tug'ilishidir. Agar bunday tabiiy hodisalar bundan 10-15 yil oldin bo'lganda, bu odamlarni jiddiy ajablantirar edi. So'nggi yillarda esa bu odatiy holga aylandi. Chunki odamlar bunday tabiat hodisalariga ko'proq guvoh bo'lishadi. Bugungi videoda genetik mutatsiyaga ega bo'lgan, boshlari odam yuzlariga o'xshash hayvonlarni tomosha qilamiz. Qani ketdik. Dog'istonning Chirkay qishlog'ida odam yuzli qo'zi tug'ildi. G'ayrioddiy qo'zichoq veterinariya shifokorlari va qishloq aholisini hayratda qoldirdi. Qo'zichoq anomal ko'rinishga ega. Uning burni, lablari va iyagi inson yuzini eslatadi. Bu qishloqdagi hayvonlar orasida birinchi g'ayritabiiy tug'ilish emas, ammo bu tug'ma hayvonlar 2-3 kun narida yashashadi. Ushbu qo'zichoq butunlay sog'lom va baquvvat. Veterinariya shifokorlari uning qanday qilib odamga o'xshab ko'rinishini sir oshkor eta olmayapti. Yogi ismli itni ko'rganlar ko'zlariga ishonmaydilar. Buning sababi it odamga o'xshaydi. Insonga o'xshash itning tasvirlari ijtimoiy tarmoqlarda muhokama mavzusiga aylandi. Ba'zi odamlar it juda xunuk edi, ba'zilari esa bu jonivor juda chiroyli deb ta'kidlashdi. Yana ba'zilari esa mashhur aktyor Nicolas Cage'ga o'xshatganlar ham bor edi. Bu kamolotga nima sabab bo'lganligi hammaga noma'lum. Hindistonning Rajasthan shtatida odam yuzi bo'lgan echki tug'ildi. Mahalliy aholi bu jonivorni muqaddas jonzot deb hisoblashgan va egasining uyiga oqib kelishgan. Shuni ta'kidlash kerakki, tekiz yuzli va ko'zlarining g'ayrioddiy shakli tufayli ular echkini g'amgin odamga o'xshatmoqdalar. Echki egasi hayvonning tug'ma genetik nuqsoni borligini ta'kidlagan bo'lsa ham, mahalliy xalq buni e'tiborsiz qoldirdi va echkiga sovg'alar olib keldi. Yana Hindistonda mutatsiyaga uchragan hayvon. Hindistonda inson yuzi bilan tug'ilgan bu hayvon butun shahar sigirni hayrat bilan kutib oldi. Xudo o'rniga sigir qo'yadigan Hindiston xalqi qayd etilishicha, ushbu sigirga ko'proq e'tibor beriladi, ammo ba'zi odamlar voqea joyidan qo'rqishlarini aytishdi. Venezuela Cubarda Arivia mintaqasida joylashgan qishloqlardan birida tug'ilgan nuqsonli cho'chqa. Buni ko'rganlar esa dahshatga tushdi. Kadrlarda noma'lum shaxs sochiq bilan o'ralgan, yangi tug'ilgan cho'chqa qo'lida ushlab turilganini ko'rish mumkin. Mutatsiyaga uchragan hayvonning yuzi bu aniq odam yuziga o'xshaydi. Va shu bilan biz bugungi videoni oxiriga yetkazdik. Sizlar bilan Dangasa blogger bo'ldi. Kelgusi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.